assalomu alaykum hurmatli hamshaharlar aziz vatandoshlar o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyevning 2021 ming 26 birinchi yil yigirma oltinchi martdagi jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora tadbirlari to'g'risidagi oltmish bir to'qson oltinchi sonli farmoniga ko'ra barcha ichki ishlar organlari rahbarlari tomonidan har oy yakunida internet axborot tarmoqlari orqali aholiga hududdagi jinoyatchilik holati va bunga imkon berayotgan sabab va sharoitlar yuzasidan profilaktik ogohlantiruvchi murojaat qilib borish amaliyoti joriy etildi shunga ko'ra ushbu video murojaat orqali quyidagilarni ma'lum qilaman andijon shahri jumladan mahalla va guzallarda yo'llar ko'cha va jamoat joylarida bog' va xiyobonlarda korxona muassasa va tashkilotlarda ko'ngil ochar maskanlar va ta'lim dargohlarida bozorlar savdo obyektlari hamda boshqa joylarda jamoat tartibini saqlash fuqarolar xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikni oldini olish borasida mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda barcha tadbirlar muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyevning ichki ishlar organlari oldiga qo'ygan vazifalardan kelib chiqib ikki ming yigirma birinchi yilning yigirma to'qqizinchi noyabr kungi o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasida talablari asosida jinoyatchilikka munosasizlik fuqaroboy mahallabay xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida olib borilmoqda ikki ming yigirma ikkinchi yilning besh oyida shahrimizda jami sodir etilgan jinoyatlar sakkiz yuz oltmish oltitani tashkil etdi shuni afsus bilan ta'kidlash lozimki mazkur jinoyatlarning aksariyati mulkiy turdagi jinoyatlardir jumladan jinoyatlarni firibgarlik o'g'irlik talonchilik voyaga yetmaganlar yoshlarimiz hamda ayollarimiz tomonidan sodir etilgan jinoyatlar salmog'i yuqorigacha qolmoqda buning oqibatida ko'plab fuqarolarimiz jinoyat qurboniga aylanib moddiy va ma'naviy zarar ko'rmoqda ushbu jinoyatlarning kelib chiqishda fuqarolarimizning avvalo mavjud qonunchilikdan xabari bo'lsada ularga qasdan rioya qilmayotganligi beparvoligi asossiz tavakkalchiligi va ishonuvchanligi sabab bo'lmoqda yana bir ayniqsa andijon shahridagi krimnagen vaziyatga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan omillardan biri bu ayrim fuqarolarimizning yon atrofdagi hodisalarga mahalladagi qo'ni qo'shni tanishlarga beparvo munosabatda bo'lib menga nima qabilida kayfiyatda bo'lishlari hamda ko'plab oldini olishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni sodir etilishiga sabab bo'lmoqda firibgarlik jinoyatlarining asosiy qismi fuqarolar yer olishda e Ye auksion tartibi joriy etilganligi bilsada yer olish uchun firibgarlarga pul yoki boshqa moddiy qimmatliklarni berish uy joy sotib olishda notarial rasmiylashtirishi lozim bo'lgan hujjatlarga mutlaqo e'tibor qaratmaslik boshqa fuqaroga tegishli bo'lgan avtomashinani sotib olayotgan vaqtda buni ko'rib tursada oldi sotdi ishlarini amalga oshiraverish kredit rasmiylashtirish va berish tartibi yagona bo'lib bank orqali amalga oshirishlik aniq ko'rsatilgan bo'lsada buni uchinchi firibgar shaxslar orqali amalga oshirishga ishonish o'ziga tegishli bo'lgan plastik kartaning kod raqamlarini notanish shaxslarga bevosita yoki sms orqali berib yuborish natijasida plastik kartalardan pul yechib olish hech qanday yuridik hujjatlarsiz qarz berish yoki olish bilan bog'liq munosabatlarga kirishish ishga oliy ta'lim muassasasiga o'qishga olib kirib qo'yish de hamda xorijiy davlatlarga ishga borish maqsadida bunga mutlaqo aloqasi bo'lmagan yoki vakolatga ega bo'lmagan shaxslarga pul yoki boshqa moddiy qimmatliklarni berish boshqa shaxs uchun o'zining nomiga o'zi shartnoma tuzgan holda savdo do'konlaridan muddatli to'lov evaziga maishiy texnika buyumlarini sotib olish mutlaqo noma'lum va ko'rinishdan yakkol jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan shaxsga telefonini foydalanib turish uchun berishi sababli fuqarolarimiz aldovlar va firibgarlik qurboniga aylanmoqda talonchilik va bezorlik jinoyatlarining asosiy qismi talonchilik asosan yoshlar tomonidan qilmishning huquqiy oqibatlarini tushunmasdan atrofdagi insonlarga o'zini jismonan kuchli ekanligini namoyish qilish oqibatida shuningdek uyali telefon apparatiga ega bo'lgan shaxslarga nisbatan ularning soddaligidan foydalangan holda sodir etilmoqda va yana shuni alohida qayd etish kerakki ushbu jinoyatning mazkur usuli hozirda ko'p qayd etilmoqda o'g'irlik jinoyatlarini asosiy qismi xonadon va savdo do'konlaridan qo'riqlash pultiga ulanmaslik ularni uzoq vaqtga qarovsiz qoldirish zamonaviy video kuzatuv moslamalari bilan jihozlashga bepisandlik bilan qarash bozorlar va ko'chalar va savdo shaxobchalarida yurgan vaqtda yonidagi mulklarni o'ta beparvolik bilan saqlash va olib yurish bir necha marotaba ogohlantirishlarga qaramasdan uy hayvonlari velosipedlar transport vositalari va shu kabi boshqa mulklarni ko'chalarga hamda ochiq maydonlarga ochiq va qarovsiz holda tashlab ketish oqibatida sodir etilmoqda hurmatli hamshaharlar albatta ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi va uning kuy tizimlari tomonidan o'tgan davrda sodir etilgan jinoyatlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil etilib jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish ishlarini samaradorligini oshirish yuzasidan keng jamoatchilik bilan hamkorlikda kompleks chora tadbirlar ishlab chiqilib alohida e'tibor fuqarobay mahallabay xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida ish tashkil etishishiga qaratilmoqda bu kabi tadbirlar shahrimizni barcha mahallalarida tashkil etilmoqda va huquqbuzarlik jinoyatlarini oldini olishda o'z samarasini beradi albatta shu o'rinda barcha hamshaharlarimizni huquqbuzarlik va jinoyatlarga keskin murosasiz bo'lishlarini doim o'zining mol mulki qimmatbaho buyumlari hamda pul mablag'lar ehtiyot bo'lishlari sergaklikni qo'ldan boy bermasdan turli xil jinoiy unsurlarni firibgarlarni tuzog'iga ilinmasliklarini jinoyat va huquqbuzarlik sodir etmaslikka doim ogoh bo'lishiga chorlab qolamiz e'tiboringiz uchun rahmat